bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Tamiriy diyor, qadimiy Misr, ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak betakror, shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix bitigini yoza boshladi. Ummonlar ortidan, ayni o'shadan Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar, chekildi devorning surat naqshlar. So'ng inson nigohini ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi, tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Xuanxe va Yanzi, ikki suvajdar, Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashfiga kitob chop etdi, kompas bilan chinni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat, yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre-Dame hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor va misli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlari nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston ruh. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur. Haq so'zin kutardi g'arbu sharq ilhaq. Tong nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi, Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir, har biri komillik uchun ulug'dir.
Aflatun, Arastu, Batlimuz bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Baxtar tuprog'ida birlashdi jahon, g'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dun, qushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Buyuk ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida sur tikiladi xat. Chinurumga ko'prik bo'ldi Samarqand. yo'l oldi karvon. Dillardan dillarga, ellardan ellarga, tillardan tillarga yo'l soldi karvon. Olis diyorlardan keldi elchilar, savdogar, ulamo, sayyoh, kulchilar. Barchasin tilagi hamkorlik edi, murodu maqsadi do'st yorlik edi. Tamaddun nuridan bo'lib charog'on, ma'rifat bog'iga aylandi Turon. Abu Nasr Iron, Xorazmiy zehni, Forobiy hikmatin beshigi shu yurt. Sino qoldirgan merosning eshigi shu yurt.
osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi rasad. Mirzo Ulug'bekning baytul hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkuri oliy hiddati. To hanuz mozining kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Keldi Navoiy, ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin, ikki jahon demaki jon bo'lmasin. Navoiy so'z aytuvdi farzona bo'l. Shu ish boshiga tushdi mardona bo'l. Bahona tariqini barbod qil. Surub doston nutqi bunyod qil. Bobolar orzusi ozodlik edi. Ozodlik keltirar obodlik edi. Insonni hur qilib yaratgandir xalq. Faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. Istiqlol orzusi dilda o'lmadim. Quyoshga intilgan kuldek so'lmadim. Bu orzu Navro'zni tilni uyg'otdi. Vatan hurlik degan dilni uyg'otdi. Yangi davr ochib keldi istiqlol. Ko'rindi charog'on buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod. Ilm va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shuurda bobolar hikmatin nuri ko'ringay. Ularning ko'ksida jo'shgan g'ururda yurtboshi yuragin qo'ri ko'ringay. Zamonlar o'tacak quyun singari. Necha yulduz so'nib tamom yetacak. Toki O'zbekiston ozod va obod bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak. Afsonalar yurti ozod hur diyor. Bag'ridan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzim sayqalin qadim Marokand. Osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi tengsiz registon sizga quchoq ochib aytar marhabo. Mehmon do'st va saxiy yurtning egasi do'stlarni olqishlab aytar marhabo. Xush kelibsiz obod yashil bo'stonga.
esa